Barchalarga assalomu alaykum. Messi Mobile'ga Totti ham keldi. Biz hozir Tottida open-pack qilamiz. Bu videoni boshlashimdan oldin bu videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar like bosib, obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar, men bu videoni boshladim. Xo'sh, birinchi bo'lib eventga kirib olamiz. Nima o'yinchilar kelibdi? Bu yoqda xudoxshi bo'lolmas, adashmasam, bu yoqda narsa berar ekan. Bu yoqda o'yinchilar. Bu yoqda o'ynash kerak. Xo'sh, hech qanaqa narsalar yo'q. Cho'ta bu yoqda hozir. Bu yoqda o'ynab o'yinchi berar ekan. O'ynasanglar o'yinchi beradi, u Totti. Bular kartalar. Yaxshi. Bo'lmasa biz pak ochishga o'tamiz endi. Pak ochishga o'tamiz. Albatta birinchi bo'lib. Davay 10 talik. Hozir 10 ta bor, keyin yana hozir olamiz. Ronaldo, Messi, Martinez, Haaland, Kvaratskhelia, Mbappe ham bor. Davay. Voy, 100 yurib ketdimi? Layvlikka bo'lib, davay ko'ramiz. Kim ekan bu? Fransiya City, Real Madrid. Voy, Mbappe 117. Voy, birinchi pakdan, birinchi o'rtalikdan. Qani orqasida kim bor? 10 talik. Orqasida kim bor buni? 117 Mbappe, lekin boshlanishi bilan 117 Mbappe. Bitta screenshotga olamiz buni. Voy, Kvaratskhelia 114. Kvara. Yaxshi, yomon emas lekin. Bu pakam lekin yaxshi. 10 talikdan demak yaxshi berar ekan. 10 talikdan yaxshi berar ekan demak. Xo'sh, endi yana ochamiz. 7 ta bor, bittaliklardan ochamiz. U yaxshi yurdi lekin ochko berdi. 112 yomon emas. 112 lar hozir xuyna bo'lib qopti. Qanday bitta taktika qilaylik? Xo'sh, bu yerga kirib bitta bosamiz. Yo'q. Ochko ham bermadi. 109. No mayli. Qani bitta taktika qilib ochaylik. Zikoga bitta like bosib, aylantirib chiqamiz-da. Xo'sh. Lamine Yamal ehtimol 0.33%. Qanday bitta? Yo'q, yurgani ham yo'q. Davay, Ronaldo ber, ajab iltimos. 114 Ronaldo yo'q-edi. Huy, 120 bo'lib ketdi. Yo'q, buni ham kam berdi. Xo'sh. Endi taktika qilib olishimiz kerak. 2 ta dona qoldi, shu 2 ta donadan normal o'yinchi tushirib olamiz deb o'ylayman. Qancha 115. Voy, 180. 115 mash adashmasam. 115 mash. Angliya hop, City, Kumir, voy, Owen. 115, Owen, voy, bittalikdan. Atak yaxshi. Atak zo'r. Yomon emas. 115 lar, u 110 berdi. Yana mayli, hop. Endi bu yerdan chiqib turib, 5000 ta berar ekan yana. 5000 tani olib, yana bitta ochib qo'yamiz. Kirib, yana bittalikdan ochib qo'yamiz. 3000 tani do'sting bosib. Yo'q, bu lekin yurgani ham yo'q. Xo'sh, bu yoqda Mbappe, Kvaratskhelia va zo'r o'yinchilar tushgan bu yoqda. Xo'sh, biz Owenni qo'yib qo'yamiz endi. Owen. Dachi 4-2 ham ochilmaganda atakani 4 qilsak, keyin Owenni qo'ya olardik. 4-2 agar ochilganda. Xo'sh, bu yoqda 4 kelmaydi, Kvaratskhelia tushib qoladi. Mayli. Davay, 4-3-3 turursin. 4-3-3 turursin. Mbappe Cityda best
Bu yoqda Kvara. Bu yoqda Oven. Yo'q, buni Barkolani zaminga qo'yib qo'yamiz. Ovenni ham zaminga qo'yib turaylik hozir. O'yinchilarni zaminga qo'yib turaveramiz hozir. O'g'ri ko'tarib olsak hozir. Xo'sh. Men beyo'g'man. 112 kartasi. Lekin hali ham Brustor yo'q. Yo'q, boshqa ko'tarilmasa kerak. Agar 4-2-4 bo'lganda mana shu ko'tarilardi. Lekin bizda hali 4-2-4 sxema ochilmagan. 4-2-4 sxema ochilmagan. Hozir bu o'yinchilarni adminga beraverib pak ochamiz. Extra time pakni ochamiz. Jokers mana bularni admin qilib turamiz deb bo'ldi. Bo'ldi. Buni ham qilib, endi extra time pakni ochamiz. Limit 100 ming, или bu tarafni ham 50 ming, bu bizga normalniy yetadi. Hamma o'yinchilik 3 mingta, bu lekin yaxshi deb o'ylayman, lekin даже bot o'yinchilik ham 3 mingta beraverar ekan, bu yoqda 2 mingta berar ekan faqat. Libo o'yinchiga, Brustor o'yinchiga 2 mingta beradi. Masha zo'r lekin. Xo'sh, Burzon o'yinchiga ham 3 mingta beraveramiz. Bizda qancha bo'lar ekan? 42 mingta. 48 mingta bo'pti, bo'ldi. Xo'sh, Antay hali yana 2 mingta berib 50 mingta qilamiz. Xo'sh, bu yoqda 5 ming yo'q. Bu kerak emas lekin. Hozir 50 mingta qilamiz bularni. Bo'ldi, 48 ming bo'ldi. Bularni beraverib, hozir Antdan bitta yana 2 mingtaga bittasini olib, xo'sh, 50 mingta bo'ladi. 50 mingtaga extra time paklaridan ochamiz. Bitta 2 mingtalik 2 mingta Brustor o'yinchiga 2 mingta yaxshi deb o'ylayman. FC nima qilib qo'ygan bilmadim, lekin xo'sh. Hammasiga kirib chiqamiz. Star Scout. Eshitishimcha buni refresh qilish 3000, birinchisi tekin, qolganlari mingta. Bu yoqda hozir yaxshi tushira olmaymiz deb o'ylayman, chunki bunga normalniy ketib qoladi hozir davom etsa. Shuning uchun bu yoqdan ochaveramiz-da, bitta 30 mingtalik Burzon 3dan 115 gacha bitta Ronaldo uchish bersa zo'r bo'lardi. Dang, Burzon to Ronaldo uchish beray. Iloy, minimalka berma. Davay, Burzon to Ronaldo. Benzema yo'q. Burzon to Ronaldo bersang bo'lardi, lekin biz Benzemani olamiz. Bu yoqdan 4 mingtaliklarni ochishda davom etamiz. 4 mingtaliklarni ochamiz endi. 20 mingtaga endi 4 mingtaliklarni ochamiz faqat. Xo'sh. Burzondan 115 gacha, lekin Ronaldo tushib qolishi ham mumkin, lekin bu yoqda. Bizga faqat Jokers berayotibdi. Nimagadir hozir yana qancha 3 ta ochsa bo'ladi-da. Yana 3 marta ochsa bo'ladi. Burzon 9 nima bu? Yaxshi o'yinchilar beryapti. Lekin paklardan bizdan omadimiz keldi. Normalniy o'yinchi o'xshab oldik. Bitta o'yinchilik ochganda Mbappe, Kvaratskhelia, normalniy o'yinchilar bor. Burzon 3 Barkola. Buni olamiz. Oxirgisi davay. Mana shu oxirgisini ham ochamiz. Xo'sh, bu yoqdan faqat Burzon bor ekan. Burzonni olamiz. Extra time'dan chiqib ketib, endi sostavga o'tib, sostavni kuchaytiramiz. O'yinchilarga rang berib, birinchi bo'lib, albatta Mbappe'ga beramiz. Fransiya City, bu Karim Benzema. Yaxshi, lekin Burzon 3, lekin 30 mingtaga arzimaydi deb o'ylayman. 30 mingtani unga beraverdik. Yo'q, ular kerak emas bo'ldi. Lekin ancha minus yebmiz. Bunday o'ylab qaraganda ancha minus yebmiz. Xo'sh, nimali? Farqi yo'q hozir. Lekin Karim Benzema o'xshadi. Lekin Karim Benzema kerak emas bizga. Sirtaga bor edi. Sirtaga 2 ta o'yinchi ushladik.
Oven bilan Mbappeni ushladik. 105 bo'lsa yaxshi bo'lardi lekin. 103 bo'ldi. 104 bo'ldi, lekin 105 bo'lgani yo'q. Davay Mbappega rang berib ko'raylik. Faqat bitta rang bera olar ekansiz, 140 ta, qolganlari kam. Xo'sh, endi bitta Kvaratskhelia beramiz. Endi 105 bo'lishi kerak. 105 bo'lishi kerak. 105 bo'ldimi? Yo'q, hali ham bo'lmabdi. Skelpimiz berilish bitta. Hali ham bo'lgani yo'q nimagadir. To'tini qo'yamiz. Bu yerga buni qo'yib qo'yamiz, bo'ldi. Atak bo'ldi, normalniy bo'ldi. 104 hali ham, nima bu? 104 hali ham. Mana shuni bu yerga qo'yib. Samimiy qo'yib ko'rsa ham bo'lmaydi. U ana 105. Endi yaxshi bo'ldi. Agar sizlarga bu video yoqgan bo'lsa, bu videoga birdan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada opisioniya Telegram kanal silkasini qoldiraman. Telegram kanalni ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr.